Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu o'zlari davlat boshlig'i bo'lib turgan, xalifa bo'lib turgan davrlarida odamlar qarasa bozorda yuribdilar. Bir qo'y terisini yelkalariga savolganmishlar. Hamma yoqda duv-duv gap bo'lib ketib, u kishini qabiladosh qarindoshlari yugurib borib, "Hay, hammani oldida sharmanda qildingiz bizni-ku. O'zingiz davlatni boshlig'i bo'lsangiz, yurishingizni qarang bozorda." deyishib haligi ta'na qilishib, tuzroq bir holatga o'tishini taklifini qilganda kim turlaring? Men Rasulullohdan afzal bo'lamanmi? Nima deyapsan o'zi sanlar? Mashhur ishim yaxshi deganlar.